Özbekistan'da dolar ve rubl kursu yine kotarıldı. Assalomu alaykum aziz dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmayın. O'zbekiston Respublikasi Markaziy Banki xorijiy valyutalarni o'zbek so'miga nisbatan 6-yanvar kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 25 so'mga oshib 11288 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 100 AQSh dollari 1,128,844 so'mga teng bo'ldi. Yevro kursi 40 so'mga ko'tarilib 11992 so'm etib belgilandi. Unga ko'ra 100 yevro 1,099,284 so'mni tashkil etmoqda. Rossiya rubl kursi ham birozgina ko'tarilib 158 so'mni tashkil qildi. Bundan ko'rinadiki, 1000 Rossiya rubli 158,180 so'mga teng bo'ldi. Valyuta kursi soat sayin o'zgarib bormoqda aziz do'stlar, barchasidan xabardor bo'lish uchun kanalimizni kuzatib boring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.